Tamam aga. Nima gap aga? Qochim bo'ldi aka, xudo xohlasa. Ey, yashang, Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi. Nechtasi, qaysinisi? Ikkitasi bo'ldi aka, o'zimiz dashka. Xorazmli amaki, aka Urganchlik ekan, anorog'i. Mana sizga shuna variant bo'ldiki, YouTube ga chiqmasdan turib telefonga men syomka qo'yib. Amaki, assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Ilhom akam uydamiz, ikkinchi partiyani boshlaymiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Puchoqoy mahallasi. Bugungi sanamiz 31 oktyabr hafta kuniga seshanba. Ilhom aka? Aka. Bo'lmasa ikkinchi partiyani boshlardik aka. Aka, bemalol. Xo'p, bo'lmasa aka nechta bitta kotni olasizlar? Bugun Sirob aka, bugun Sirob aka obunachilarimiz. Xo'p, bo'lmasa son nechta desiz aka buni kattalarda? Sanangiz yo'qmi? 19 ta. 19 ta. Qani bo'lmasa baqa o'tiramiz. Aka, bugün har doli ko'p keldi aka. Biz syomkalarni ham o'z vaqtida qilmayapmiz aka. Hozir kech kirib qoladi aka. Bo'lmasa arzon tez aytib boravering. Aka, bunday qilaman. Bugun bomba narx bo'ladi aka. Hadi. Optim aytaman aka. Ishq ozodan kelib tanlab olsin. Bo'ldi aka. Yaqinlashtirib to'g'ri. Bunday qilaman. Bitta, ikkita, uchta, to'rttaga bitta bog'laymiz aka. Xo'p. Mo'ti qo'yib olaylik aka. Mo'ti ko'raman aka. Buqani qara. Bular yangi partiya ekan aka. Aka vallohi ko'rdim. Aka tekisligini qarang, buqalari. Obunachilarimiz. Aza tana yo'q qopdi bo'lmasa. Bo'laman degan buqalar aka. O'lchab beraveramiz aka bo'ylarini. Bo'ldi, o'lchab turaring aka, men ko'rib turaman masalani. Obunachilarimiz endi aniq qilib ko'rsatib bermasam, o'zimda ko'nglim joyiga tushmaydi. Qani? Davom aka, menga qilaychi. Hoppa. 1 metr 15 14 deylik aka. 14. Mana olsa aka 17dir. Bu 17, aniq 17 chunki kattaligi 14dir. Ilhom aka. Qoyoqsi yo'q 15 ketdi. Yo, biri 15 dan men roziman. Bo'ldi. Ko'rsin. To'rlasin Ilhom aka. To'rlasin bitta baho aytib qo'yaman. Eting endi aka bo'lmasa. Aka 9 yarim akam bor aka. 10 pund deydi. Qochirish 9 yarim. 9 yarim yaxshi narsa ekan. So'ra olaveradi. Yaxshi. Aka tikapti. So'ra. Endi olovchini jana ma'lumotda so'rang aka, lekin 10 pound demadi, просто men kechib qolyapman. Videoni boshlamasdan oldin siz kechib qolyapti deb odamni xijolat qildi. Aka arzon sotaman deb 8 yarimda ketdi, 4 ta. 8 yarimda to'g'ri keldi. Yo'q aka, o'zingiz yaqinlashtiring, men aytdim. Men ham aytmam, 8 yarim o'ta chiroyli. Aka 8 yarimda tushmaydi, qo'shilar. Aka birdani. Xo'p aka, u biri 14 chiqdi. Monomol aka, monomoldan sal kattaroq aka, mana buni bor. Buni ham kichkina bo'lmas aka, bu kerishda 10 dollar chiqadi. Qo'yoq suviga bo'kalashyapmiz da. Donaga ba'zi 100 so'm, 200 so'm qo'shib o'ryapsiz aka. To'g'rimi? Dastlabki hisobga qarab. O'zingiz ayting. Shu 8.5 yaxshi. Nega 8.5? Aka, keng. Pishirib qo'ya qolaylik. 8.6. Men qarang. 9 milliondan bo'lib pishirib qo'ya qolay degan joy. Kechirib turing. 9 milliondan? Yo'q. 36 ta bordi. Ikkita o'tib bering, 200 ming o'tib bering. Men sizdan bo'lmasin. Birinchi mevkan bo'lsa. Qancha pul olamiz shunda? Qancha? 88 dan bo'ladi. Bo'l telefon qilsang aka. Gap yo'q. Ketdi. Obunachilar ko'ryapsizmi mana? Qattiq novosagan arzon haytib olyapti. Bo'ldi aka, bombalari chiqardi, qarab tur, molni qarang. Avlan qarang aka, to'nini qarang o'zi. Bo'ldi. Choponni qarang, qolardi. Shoxini qarang aka, shoq bog' degan narsa ham bo'ldi, qarang. Bugun savdo zo'r bo'ldi, kayfiyat ham kuchayib ketdi aka. Men sizga aytdim, 2 soatdan beri yuzdiribmangiz. Yo'q, gapda ishda. Bo'ldi, 1-2 soat qaramayman. Nimaga deng? Joy yo'q, havo salqinlayapti aka, havo salqinlayapti. Tashqarida qolishga sharoit yo'q hozir mana. Yashang aka, Alloh rozi bo'lsin. Bu qolarni qarang aka, molni qarang. Yo'q, aka teri olib kelibsiz, musaffar, mum qarang. Aka, xolisi davomimiz birinchi ketib qoladi. Yo'q, mana. Monomollarim aka, monomollar qarang siz etini. Aka, voy men qarang, suyak yo'q aka, suyak. Suyak yo'q. Bunday ish qilamiz aka endi. Ayting mo'z narxini. Bitta. Qaysi? Sariq. Qizildan, hop. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita. 8 ta. Bekotda. Bekotda alohida. Bo'ldi. 7 tasini aka bitta baho aytaman. Hop. Mandagi. Aka yaqinlashtiring, bunoqa tezroq pishsin. 70 bersin kam bor. Qancha? Bari o'zi 7 ta. Hop. 7 ta aka. 70 aka 7 ta. 70 bo'lar ekan. So'rasinlar. To'g'ri, namosa arz o'radi Ilhom aka. 70 million deyim, meni qo'rqitdi qani yuragimcha qanday chiqdi lekin. Qarang, oldim ot taysin bu qolamda o'zingiz aka. Oraga kirib, joy tonlayacak, mamam qaldi. Bitta orasini yana ochingchi bo'lib ko'rmayapman. Endi buni o'zi chiqarishimiz kerak deydi Ilhom aka. Buni olsa. Siz aka chiqasizmi? Qaysisini chiqasiz? Endi buni polvon bo'lib.
Ha bo'pti, hamma tanlayapti. Buni chiqaring bo'pti. O'lcha olay, aka, mayli. O'lcha. Aka. 1 metr 18 o'raylik. 1.18 a? Olib chiqaymi? Aha. Qaysini olib chiqay? Bo'ldi, buni. Men qarang, 1.18 dan ketdi ash 7 tasi. Rozimisiz? Men roziman. 1.20 aylik bor, ichida buni katta bor aka. Buni bor. Bari bir aka. Xo'p. Mana bu joydan? Aha. Mana shu yerdan. Mana shundan aka, o'sha qizilga da, esdan edi. Aha. İlhom aka, bularisi. Bittaga aytaymi? Odan havasini keltirib o'rayapti deganchi bor. Novos voqidan kelib yetyapti meni, bor. Bo'yinni qo'yay aka, taza. Bu pulni aytib qo'yaqan ilhom aka. 70 million bersin, kami bor aka, o'tib beramiz. Xolasi olib chiqdingiz, olib chiqaman. Shuni olib chiqing, buni olib chiqing. Aka, bitta gap aytaymi? 9 dan ketdi. 9 dan berdim. Aka, o'ta zo'rna. Mana uni monlargacha 200 ming qo'shib qo'ydim. Yo'q, yo'q, aka, anaqa aytib o'tirmang. Aka bo'pti, har doim ismodarga gaplashyapti. Bo'ldi, gapiring. Xotirjam gaplashaveringlar aka. Ketmaydi har doim, shetda. Bo'ldi, ayting. 9 dan ketdi. 100 qo'shdim. Yo'q, yo'q, aka. Aka 10 dan emas aka. 9.5 dan bersin. 9.5 aka, ditcha bordi aka. Uni bilasiz, musofirlar bor. Keng aka 9.2 qildim. Aka 9.5 dan bo'lsa aka, nuqta orqadan mendan. 9.2 zo'rna aka. Vodiy bo'ylar. Balkim Xorazmlar aka bilan kelishib qolamiz bu yog'ini yoqasa. Umringa ham bor. Ha, agar u yog'inga ham kelishaveramiz aka. U aytganda addin tortishmay uchun degan. 9.2 dan aga o'tmaydi aka. Bo'ldi aka. Eslatib qo'ydingiz aka. Shu bu 7 ta-ku, bu 4 tani olishim mumkin. Qayoqdan bilamiz biz? Xo'p. Ilhom aka, o'z o'tinchi, siz aytgan narsa qoladi bo'pti. 9.5 dan bo'ldi dastlabki menda. Yo'q, yo'q. Hechcha bor da Ilhom aka. Meni donashtirib yubormang aka. Bo'ldi, 100 mingdan o'tib bersam bo'ladi, xayriga o'tib bersam bo'ladi. Xayriga. 200 ming. Bo'ldi, kelsin telefon qilsin aka shu 7 tasi. Arzon bugun. Arzon. Yaxshi. Xo'p, Ilhom aka qarang. Mana bu yerdan bo'ldi. 1 2 3 4 5 6 7. Alloh, gazni qarang ularni. Endi birinchi ketib qoladi bu ikkalasi, mana shu ikkalasi. Bunday qiyin emas. Bular ochib qo'yamiz shu yoqasa. Mo'absiz, Hamidjon, biz mulozimga qarashtiramiz. Aka, endi buni ikkita qoldi. Xo'p, ayting buni. Buni ajratingchi. Ko'rinmayapti. Hamza shu kelasini kitob chiqimda aylantirib qo'ying. Ikkita yashirgan moli bor oxirida. Meni ham. Bitta qizi. Yo'q, beti yo'qmi? Ikkita yashirgan moli bor, oxirida ko'rasiz. Mana meni ham uchib qo'yagan akajon. Xo'p, aytingchi. O'sha 7 tani ichi bittasi oyoqlarini qarang. Biri 18 ga rozi bo'ldim, ha, buni. Qani? Ha, yaxshi aka. Yetdim aka. Endi mana aka. Buni qara. Bulardan ko'rib qo'y. Qani? Menga ko'rinmay qolyapti. Mana shu yon bo'shataylik. Qani, ho'p, ho'p. Ay 20 aka, 20. Ketdi 20. Siz shunga rozimisiz? Roziman aka, bu nochiroq bo'lgan. Aka, bu ikkovga 10 dan berasiz aka, kam bor. Bilan deysiz aka. Shu uzoqda kuragi bor ma'lum bo'lsa. Yaxshi aytdingiz, unga nisbatan aka yaxshi. Aka ketdi shuni naqdi. 9.3. Yo'q, uni demayman. 9.4 aka. Boshiga qolamiz. 9 ham aytdi mana. Bo'ldi aka, 9 ham bosib kelasiz. O'zim esa qisqa bo'ldim, siz gapingiz. Bo'ldi aka, bedan turish kerak yo'q. Bo'ldi gap yo'q. Endi mana bunday qilamiz. Bular deb o'pdim bo'yidan. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta aytamiz. Bo'limini bu qo'y. 9 aka. Oq bilan mana bu kulrangacha bo'lyapti. Mana shuni 4. Xo'p, novoslar ekan bular, ha? Xo'p, aytingchi aka. Bularga aka, chat ko'ring hozir. Bularga savdo qilib qoldingiz siz. Ha, endi hozir siz juda sezarishib ketdingiz. Men na kunda uzoq kutganman lekin. 44 berasak o'tib beraman. 11 dan deyapsiz. Qochirib qochirib etdik. O'lcha beraman lekin. O'lchanchi xon gapda ko'ring. Metr gapiradi. Shu ikkon o'lchasam bo'ladi. Bitta shuni o'lchang, mana o'lchang. O'z gapiradi. Shu bilan bitta shu xolasiz oxirgi. Hamidjon bugun hamma nima bo'lyapti? Juda arzon bo'lib ketdi. Havo aynigani yaxshi bo'ldi bizga. Aka, o'y, dadam so'kiyapti hozir. Joyda bo'shadi deb. Aka, bu 21 oshiq ekan. Qani ko'rib qo'y. Mana. Ha, bo'pti. Aka 21 deyapti. 20 ga rozimisiz aka? 1 soat men so'radim aka. Ko'ring-da. Mana obunachilarimiz. Buni aka, bitta so'raylik aka, mana shunda shunday. Orqalarini ham bitta ko'rib olaylik yonlarini. Qartorumlar zo'ndan aytib qo'ydingiz. O'z bilib qancha o'tirasiz? Ya, 12 dan bo'haytir, ya qimmatroq. Yo, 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 aka, zo'ndan bo'ldi lekin. Mana, qani? Ikkisiz. Ilhom aka, a bu novcha ekan, 23 deyapti. Mana 22 aka. Aka, mana bu ham katta, bu ham katta, bu ham. Aka, mana shoqqa ishonmasin. Tishi buzuq. Buni ham tishi buzuq. Zot shunaqa. Agar kuragi bo'lsa menga tayin aka, boshdan bu qolar. Oyoq qo'l uzun, dahshat bu qolar.
İlham aka. Ha. 44 deyapsizmi? 44 aka o'tib. Toza 40 bo'larsin. Yo'q, aka, sizga 10 dan bo'larsin aka. Sizga baland etish kerak ekan. Dangal gapdan. Yo'q, nima aytibman? 12 dan etish kerak. Tugatishga bo'lyapti-ku aka. 12 dan etish kerak. To'g'risi 12 dan etish kerak ekan. Aka, pishiraylikmi? İlham aka, pishiraylikmi? 10 dan ketdi. Qancha bo'ladi? 42 bo'ladi aka. 43 bering ular. Menga nima bo'lar aka? Aka, sizni tortishmaydimi aka men? Yo'q, rahmat aka. Mazaq savdo qilyapman aka. Ketdi 42, mazaq qilsan aka. E obunachilarimiz sotdim aka, mayli, kesin. Juda arzon bo'lib ketdi-yu aka. Arzon qo'yamiz. Ana shuni bitta ko'rib qo'yay aka, maylimi? Ko'ring, kelishamiz. Hop, hop, hop. Mana bunda ko'rib olaring, kim bo'ladi? Qani? Qani? Vo, vo, vo. Endi qarasiz, o'yin. Sotmachilarimiz aka, hozir. Endi shu motor kelaydi, kim bilan bo'ladi-da? Mana bo'ldi qarang. Oy, bo'ldi. Bo'ldi qarang. Chempion bo'lib qoldi aka, bu. Besh bo'ldi. Savda o'ta tezlashib ketdi, obunachilar sezgan bo'lsalaring. Savda qo'shni yormasin deyapti aka. Qani menga aytingchi. Voy, yomir yog'irmasin deb momonlar tashqarida turibdi aka. Ha, ha, ha. Bo'ldi, bo'ldi. Obunachilarni foydalanib qo'ylar mana. Bular dehqonchilik ketdi. Shu suyajay yo'q, suyajay yo'q. Ilhom aka? Birinchi ketib qoladi mana shuningiz. Sen o'zi kecha kundan tashqari olib chiqqan bular birinchi ketyapti. To'g'risida? Tashqari yaxshi ko'rinyapti aka. Joyi tashqarida bo'lishi kerak. Hop, ketdi aka masalan. Mana savdo qilaylikchi. Olib qo'yilganmi? Ha, olib kelib, olib kelib qo'yarsin. Aminjon. Hop, qatnov bo'lsalar qoldi 2 ta. Aka, buni olib chiqmasak, buni men ko'ra olmayapman. Bo'ldi, o'lchaymiz, keyin olib chiqamiz. Ha, bo'ldi. Nimaiki shomib qoldi aka o'zi. Bularda aka, unday qilib, ikkovini o'lchab beraman, maylimi? Bo'ldi aka, bitta o'lchang. Gapiradi o'zi. Nima aka? 20 deyapti ekanda, bir oy. 20 aka, mol ochiq ham chiqadi. Prosta mol qo'qib turibdi, xolos aka. Ha, bo'ldi. Bunisini o'lchab. A, tashqariga yubdi, chiqasinchi. Tashqariga ko'rinadi. Qani, nima aka, menga? Menga ko'rsatingchi. Buni 20 aka. Aka, bu kattaroq. Kattaroq aka. Prosta qo'qib turibdi, xolos orqani tushmaganlarcha. Iloji bo'lmasa tashqariga chiqishimiz. Tashqariga, aka, tashqariga. Qani chiqsin tashqariga? Obunachilarmi? Novoz. Yashirib qo'yilgan mollarda zo'rni aka bu. Ha. Mashinalarmi? Ha, bular aytyapsizmi? Bo'ldi, aka. Ye, mashalloh. Ye, mashalloh. Qani? Men bitta keladimmi u? Chaylarni ham toza seganda, aka, mana qarang, turishini qarang. Sizga qarayapti, kameraga qarang. Sotilib ketaman deyapti. Biz menga beravering bo'lsa. O'zim ham qo'yaman aka. Qara. O'ta trend qo'yaman, oldi qarang. Pulni aytdi ham aka. Aka, buni ularga aka bunday qilamiz. Bular aka qochirib o'taymi yaqin aka? Yo'q aka, zo'r ketyapti. Bunaqa 12 yarimdan berasiz. 12 yarimdan 25. 12 ta o'tib. 24 yarim berasiz. 12 dan o'tib bering. 23 bo'lsa aka, 23 bo'lsa. Zonna aytib qo'ydim aka. 24 bering, bo'pti, 12 dan qo'yasiz. Menimcha yaxshi yaqinlashdi degan bo'ldim aka. Mollarni qarang. Mollarni qarang, turishini tozalang. Yaxshi aka. Mollarni bek ko'ramiz, mollar. Mollar. Pachkalardan orqasini olmadi, kimdir oldi. Aka, mina yumaytmayapman. Tut. Aka, 11 demadim, 11 yarimni hisoblayapman aka. Mollarni qarang. Men ham qochirib aytmayapman aka sizga. 24 bering. 23 ham, keyin qo'lda bering. Unadi, o'rta bo'lsa sizga ham emas. Hozir 12. Sotsam bo'lasizmi? Bo'ldi aka, obunachilarimiz chaqir. Ish bitsin, ish bitsin. Dangal gapda. Ilhom aka, bo'lmasa quyuq suvga bitta aytingchi. Yo'q. Aka, sanab ketaman bo'lmasa mana. Bir ularni qasin, ha? Bismillahir rohmanir rohim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17, 18, 19 dedi aka. 19 tasi aka, bir joydagi qochirmaydi ham o'pdim ya. Yaqinlashdi aytingchi. Aytdim, video davomida men sizga aytdim aka. Bugun dedim, xudo xolosa bomba bo'ladi dedim aka. Bomba naqitan aka. O'zi bomba bo'ldi ham aka. Siz ham tuzuk aka, qani bir joyda. Siz ham bir fikringizni bilay aka, birinchi o'rinda. Har kuni shunchada qoldingiz. Lekin to'xta, menga ko'p mol ko'ryapsiz bu kunda aytasiz. Meni shu uyimda moldi ko'ramaydi. Siz bir kunda aka necha kishini olmadan kiryapsiz? Xudo razi bo'lsin aka, maqtamang aka. Men esam pastro aytib qo'yaman. Siz ham olaversiz aka. Bitta fikringiz bilan aka. Endi tepada ikkita o'sha 11 yarimdan yuqori novosayz bor-da.
Ortada hem 10'dan değilik. Ortada hem 10'dan yakışın. Hadi eke. Benim hocam sizler bile yaptı hazır. Bir yer mersi var. Hop eke. Koyu suyu özünüz etin. Benim eke. Oğlum taşları aslansın. İlham eke. Tok kızandı gene yani, torun bende vicdan çıdı. Kınır yaptı. Yine onun bir özünüzde koydu. Ha. Ha ha. İlham eke. Minen yakın mı akıllı? 9 yarımdan. Utken sipen 9 yarımdan çık pişirgenmiz. Eke minen yakın eteyim ya. Baha eteyim. Yakın eteyim. 11, 10, 10 yarım, 11 değil ya. Ne karan? 10 milyondan beri sekre özüm hayra götü verem. Eke 9 yarımdan. Eke min vizyonumda kanalda ki ya ettim. Zor ya. Ya minen pisabla baha ettim eke. Ce insaptan çıkıydı. 19 da mal eke. 19 da mal. 9 yarımdan kısab bileyse kata sunma bile yaptı da eke. Olay diye onun yengil yapılış gerek. 190 milyon versin eke bol diketti ver eke. Şuna kısab bile yatma kısab eke. 10 milyondan basa 190 milyon mal etti. Azım. Hop aytin aka. Aytdan nasiya aytaman. Hayriga o'tib ham beraman. Mana 9 yarim emas aka. 9 ni 6 ham emas. Siz 7 ni yaxshi ko'rasiz. Ketdi 9 aka. Aka 8 dan o'tib qo'ying shuni. Dangalay. 9 10 9 8 dan ketdi sizga. 10 aka. Men ham 7 ni yaxshi ko'rib qoldim. Bo'lsa bering aka. Bo'lmasa 100 ga. Nima qilamiz 100 ga. 9 7. Oo, bosh bu. 7 7 ni ish oldim dedim. 8 yoqmayapti. 9 7 ketdi aka. Ya bo'ldi telefon qilsa aka. Bir joyda hali uchun lekin. Quyoqsi yo'q. Xorazmgacha. Oz ketdi baraka. Ha aka, bugun Xorazmga o'tib ketdi. Yo'q, agar mana shu mollar olsin kelishaman, mana Xorazmga ketaman. Kelishlar. Kelishlar. Ama aka nima bo'ldi hozir? O'sha yerda gidiyorlarmi aka? Bitib chiqmasa oldin men telefonni tushib berdim aka. Bittasi savdo qilyapti, xudo xolasa. Xudo xol. Bo'lsa bo'ldi. Bo'lsa xudo avvalo. Bo'lmasa endi rizq nasi avvalo. Xorazmli ama aka, aka Urganchlik ekan, anorog'i. Mana sizga shuna variant bo'ldiki, YouTube ga chiqmasdan turib telefonga men syomkaga qo'yib berdim. Mana endi chiqadi, ko'radi. Mana aytgan gapim mana YouTube da chiqadi mana shu gapni. Bo'lsa bo'ldi. Ha, shu. Yo'ning barakasini menga beradi, aka. Sizga ham katta rahmat aka, Alloh sog' bo'ling. Rahmat aka. Xush, xush, xush. Ey, yashang, Alloh razı bo'lsin. Alloh razı. Nechtasi, qaysinisi? Ikkitasi bo'ldi aka, o'zimiz dashka. Yo, bitta ko'rsat qo'ying o'shani aka menga. Qaysi-qaysi? Omidjon, qaysi-qaysi bo'lyapti? Yala kechaga yetganlarmi bular? Yo, nech puldan bo'ldi bular? Aka 9250 dan bo'ldi. 9250 mingdan. Qani aka? Hozir kecha 9 ham kam yo'q desa to'rlasiz aka. Endi aka bu o'zimizda. Bu eski lenta, eski lenta. Qasabkasi bormi? Arqalar ham tushibdi-ku. Aka, yangi yangi nuqtasi aka. Yashiring. Qara. Aka, bular bo'yrasa uzunda to'ldirib olsangiz. Yo'q gap yo'q. Xo'p, Ilhom aka. Aka. Qayerga ketdi bu endi? Ya bular o'zimizni eski obunachilarimiz aka, Vegomusdan. Vegomus, Chuvachin, Kaliforniya. Mullazayev. Ha, Mullazayev. Gap yo'q. O'zi chiqishda xohlashmayapti, bo'lmasam. Mayli aka. Mayli, mayli. Hozir bo'lishdi. Yangi arqa, yangi nuqtasi. Yashiring.